Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Abrorbek Raimov kanaliga xush kelibsizlar. Bugun 8-iyun, Toshkent Sergeli mashina bozoridamiz. Sergeli mashina bozoridan Matiz narxlari bilan tanishtirib o'tamiz, do'stlar. Video boshidan layk qilib bosamiz, kommentariyada yaxshi fikrlarni yozib qoldiramiz. Videoni birin-ketin olib ketaveramiz. Bu reklama emas. Sof savdo internet magazini 2016 yildan buyon tajribasidan o'tgan va sifati a'lo darajadagi mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz ozdiruvchi va semirtiruvchi mahsulotlar, gijjalarni yo'qotuvchi, bundan tashqari jinsiy zaiflik, prostata, urologik va ginekologik tomonlama kasalliklarga yechim, teri kasalliklari uchun yuzdagi qora dog'lar, psoriaz, vitiligo, ya'ni oq dog' kabi ko'plab teridagi muammolarga yechim topishingiz mumkin. Butun Rossiya va O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Uzmasdan olamiz. Endi egalari ruxsat berganlaridan ko'rsatamiz. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? YouTube'ga ko'rsatsa bo'ladimi? Bo'ladi. 2015. 2015 yil Matiz Best, to'rt porshinli motor, metan gazlar bor. Yo'llarimiz holati yaxshi. Ko'rishinglar mumkin. 65 talik metallar qo'yilgan. Pozitsiya 3. 121 ming yurgan. Telefon nomerlari 90 397 70 06. Alhamdulillah. Aka, narxi qancha aka? 5 ming. 4900. 4900. Kraska qanday aka? Краска пятно bor, bir qarich. Bir qarich пятно bor. Bu ham sizdan a? Kriloda bir qarich пятно bor ekan, do'stlar. 2016 Matiz. To'rt porshinli motor, benzinda. O'sdimi? Bunisi qancha aka? 5200 kami bor. 5200, kami bor buni. Telefon nomer bitta aka. Bitta, rahmat. Mana buni ham qo'yaveraylik. Sparkmi? Hop. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqib yuboraverasizlar, do'stlar. 2001 Matiz MX, benzinda, 3 porshinli motor. Ko'rishinglar mumkin. Mashinani orqadan ko'rinishlari. Shibkalar qilib qo'yilgan ekan taglari. Chexollarimiz bor. Oldik. Elektronika, orqa ручной, do'stlar. Stiklasi. Stiklopodъемник bir 422 ming, 422 ming ekan, 122 ming yuribman, 422 ming yurgan. 98 727 71 72, 99 322 07 77. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Narxi qancha aka? 2000 qancha? 2700. Kraskasi qanday aka buni? Kraska toza. 2001 dan beri toza turibdi. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib boraverasizlar.